Ashraf al-Tahanaviyning mashhur gaplari keltirilgan. U kishi aytadilar, men madrasani bitirib kelganimda munozaraga shunday usta edimki, har qanday qarshimdagi raqibni 2 daqiqada taslim qilardim. U hindu bo'ladimi, musulmonmi, yahudiymi, kim bo'lishidan qat'i nazar 2 daqiqadan oshirmasdim, mot qilardim deganlar. Shunday Alloh taolam menga jur'at, shunday iste'dod bergan edi. Lekin keyinchalik bilsam, buni hech qanday mening iymonim uchun, dinim uchun foydasi yo'q, balkim zarari bor ekan deganlar va uni tark qildim deganlar. Munozarachilarga aytamizki, behuda ishingizni tark qiling, kasb qilib olmang. Nima uchun munozara qaytarilgan? Ayniqsa nima uchun munozara qaytarilgan? Munozaraga shartlar qo'yilgan. Munozarani shartini qarang. Munozarada bahs deydi ular. Ikki tomon teng bo'lish kerak, ilmiy darajasi teng bo'lish kerak. Avom bilan olim munozara qilsa, u olim ahmoq bo'ladi. Avom bilan munozara qilinmaydi. Johil bilan, avom bilan, kofir bilan, o'sha ateistmi yoki boshqasi bilan, bular bilan munozara qilinmaydi. Foydasi yo'q munozaraning. Munozaradan u darrov islomni qabul qilib qolavermaydi. Qaytanga avom, johil, kofir, ateist bunaqalar bilan munozara qilish Alloh va Rasulining so'kilishiga olib keladi. Ulamolarning yuzdan pardasini ko'tarilishiga olib keladi. Ularni narigi tomon jur'atli qilib qo'yadi. Eslasangiz oldinlari ahli ilmlarni, imomlarni haqorat qilishga yoki Allohni yoki payg'ambarni yoki dinni yoki musulmonlarni haqorat qilishga jur'ati bo'lmas edi. Oldin hamma hurmat qilardi. Hozirgi mahalchi ko'ringan chiqib so'kayapti. Ko'ringan chiqib bahs qilaman deydi. O'zi g'irt avom olim bilan bahs qilaman. Nimaga? Munozarachilarimiz pardamizni ochib yuborishdi. Munozara qilib behuda. Ular bilan munozara qilinmaydi. Shuning uchun jannatdan uy va'da qilinyaptiki, haq bo'lsang ham deyaptilar. E'tibor qiling, o'zi haq, haqsan, lekin avom bilan munozara qilma. Kofir bilan munozara qilma. O'zining qonun qoidasi bor.